بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد واله وصحبه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته alloh taologa hamdu sanolarimiz payg'ambarimiz muhammad mustafoga salovatu salomlarimiz bo'lsin muhtaram teletomoshabinlar ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi qurbonlik ixlos namunasidir deb nomlanadi mana oldimizda qurbon hayiti kirib kelyapti mana bu qurbonlik hayitida alloh subhanahu va taolo boy va ba davlat kishilarga o'zini yo'lida ixlos bilan qurbonlik qilishlik amaliyotini buyurgan ya'ni soyip, atab, kambagal, birge, bu bir jonliqni so'yib olloh uchun atab uni go'shtini kambag'al muhtojlar bilan birga baham ko'rishlik bu dinimizdagi katta bir shiorlardan biri alloh subhanahu va taolo qurbonlikni islom dinining shiorlaridan biri ekanligini o'zini kalomi sharifida marhamat qilgan har bir mo'min musulmon borki albatta mana shunday ulug' amallarni qilishlik e, umidida hayot kechiradi mana shunga qodir bo'lganlar buni ixlos bilan ado etadilar ayni insonni allohga bo'lgan ixlosi iymoni taqvosi mana shu qurbonlikda namoyon bo'ladi chunki alloh taolo qur'oni karimda mana shuni ishora qilib shunga ishora qilib marhamat qiladiki auzu billahi minas shaytonir rojiymsadqallohi ey bandalarim sizlarni so'ygan jonliqlaringizni na qonlari va na go'shtlari ollohga emas ollohga yetmaydi balki sizlarning ixlosingiz e'tiqodingiz mana shu amalni xolis qilgan taqvo bilan qilganligingiznigina alloh taologa yetadi alloh taolo mana shu uchun sizlarga bu amalni buyurgan deydi shuning uchun bugungi suhbatimizni mavzusini ham qurbonlik ixlos namunasi dedik aynan ixlos namoyon bo'ladigan amallardan biri qurbonlik amalidir bugun mana shu mavzuni keng va batafsil bayon qilish uchun uh, ahli ilm ulamolarimizni studiyamizga taklif qilganmiz mana yonimizda toshkent shahridagi yunusobod masjidining imom xatiblari talat domla zoirov u kishini yonlarida o'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markazining yetuk mutaxassislaridan birlari yorqinjon domla jumaboyev xush kelibsizlar qadaminglarga hasanot talat domla keling avvalo so'zimizni suhbatimizni qurbonlik ibodatining tarixi buni kelib chiqishidan bir boshlasak har bir demak o'sha ayniqsa bu qurbonlik va shunga o'xshash qadimdan kelayotgan amallarni bir tarixi bor qayergadir bir tarixga borib taqaladi keling mana shu qurbonlikni ham bir tarixini eslab o'tsak marhamat rahmat bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh ammabad avvalambor qurbonlik haqida gapiradigan bo'lsak buni tarixi juda uzoqqa borib taqaladi xosstan abul ambiyo bo'lgan payg'ambarlar otasi bo'lgan ibrohim alayhissalomni davrlariga borib taqaladigan bir ibodat alloh va taolo o'zini payg'ambari o'zini do'sti bo'lgan ibrohim alayhissalomni hayotlaridi juda katta sinovlar bilan sinadi imtihonlar qildi ana shunday bir katta sinovlardan biri u zotni hayotlarida u zot bilan o'g'illari ustida o'tgan imtihon bo'ldi ya'ni ibrohim alayhissalomni qissalari va boshqa payg'ambarlarni qissalari qur'onda ba'zilari mufassal ba'zilari muxtasar keltirilgan bundan biz ibrat olishligimiz namuna o'zimiz uchun ulardan ixlosni ta'lim olishligimiz uchun alloh taolo ibrohim alayhissalomni qissasini ham keltirgan u zotni alloh taolo e, farzandsizlik bilan sinadi avvalda agar shundan boshlaydigan bo'lsak ibrohm alayhissalom to saksondan o'tgunlaricha ham farzandli bo'lmaganlar va mana shu joyda yana bir ibratli jihatiki hech ham to'xtamagan ekanlar alloh va taolodan umidni uzmasdan duo qilgan ekanlar ya'ni farzand berishligi alloh taolodan umidni uzmasdan so'rab so'rab oxiri saksondan o'tganlarida farzandli bo'ldilar va bu e, tarixi juda uzun biz qisqa qisqa inshaalloh to'xtalib o'tamiz farzandlarini saksondan o'tganda ko'rgan zot farzandlari yuradigan o'zlarini oldilarida bemalol xizmatlarini qiladigan holatga kelganda alloh taolo bu zotni yana bir katta imtihondan o'tkazdi o'zlarini va farzandlarini katta imtihondan o'tkazdi va bu imtihon e, tushlarida o'zlarini mana shu necha yillardan so'ng ko'rgan farzandlarini zabih qilishlik so'yishlik imtihoni edi tushlarida ko'rardilar o'zlarini farzandlarini so'yayotganlarini va buni ibrohim alayhissalom bildilarki shaytoniy emas balki rahmoniy ekanligini angladilar takror takror ko'rganlaridan keyin o'g'illariga aytdilarki asta'izu billah ya bunayya ey bolajonim fanzur aromaza taro dedilar ya'ni ey bolajonim man tushimda sani so'yayotganimni ko'ryapman deb o'zlarini farzandlariga buni aytganlarida farzandlari aytdiki ey otajonim sizga nima buyurilgan bo'lsa shuni qiling ya'ni alloh taolo sizga nimani buyurgan bo'lsa shuni qiling dedilar va ikkovlari alloh taoloni amrini bajarishlik uchun shay bo'lib mino vodiysiga qarab yo'l olishdi bu katta bir tarix lekin bu joyda muxtasar qilib qisqa qisqa aytyapmizki buni tarixini eslashlik uchun va alloh subhana va taolo ota o'g'ilni juda katta bir imtihondan o'tkizdi borib o'g'illarini zabh qilaman deganda so'yaman deganda alloh subhanahu va taolo jannatdan jibril alayhissalomdan qo'chqor berdi yubordi va o'g'illarini bu joyda qurbonlik qilmadilar alloh taologa o'g'illarini qoni to'kilishligi va bu ibrohim alayhissalomni bunday bir musibatga kirib qolishlari kerakemas edi balki ixlos kerak edi alloh taologa bu joyda ibrohim alayhissalomdan ixlosni imtihoni edi ibrohim alayhissalom va o'g'illari ismoil alayhissalom mana bu imtihondan ham juda go'zal tarzda o'tishdi va berilgan jibril alayhissalom olib kelgan qo'yni qurbonlik qildilar mana shundan qoldi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham bu haqda xabar berganlar o'zlarini hadislarida va bu joyda bizga yana bir eng katta ahamiyatli joyi alloh subhanahu va taolo bizlarga bu kunlarda farzandlarimizni yoki yaqinlarimizni qurbonlik qilishni buyurmayapti balki o'zini yo'lida ixlos alloh taologa muhabbatni izhor qilishlik uchun bitta jonli so'yishlikni alloh taolo buyurgan mana bu tarix albatta bizlarga alloh subhanahu va taoloni yo'lidagi qilinadigan ibodatlarda ixlosli bo'lishlikni ta'limini beradi ko'p holatlarda o'zimizdan hozir mana jamiyatimizda alhamdulillah bir, bir farovonlik holatdamiz ko'p holatda birodarlarimiz yaqinlarimiz dunyo matolarida qattiq g'ayrat qilib ixlos qilib o'shanga erishishlik uchun oldindan rejalar qilishadi oldindan rejalar oylar oldin reja qilib mana shu dunyo matolariga oddiy narsalarga erishishlik uchun harakat qilishadi lekin ibodat masalasida ya'ni xossatan bugungi mavzuyimiz qurbonlik masalasida ozgina beparvolik bor shuning uchun biz aytamizki ulamolarimiz ustozlarimiz aytadiki mana shu qurbonlikka ham avvaldan inson ozgina ixlosini ishga solib avvaldan bir harakat qilishi lozim oddiy dunyo matosidaki shunchalik harakat qilamiz lekin alloh subhanahu va taoloni yo'lida qilinadigan qurbonlikda ozgina beparvoligimiz bor buni albatta tan olishimiz kerak bo'ladi shuning uchun çün, bu qurbonlik tarixini yaxshilab o'rganib eslab bu narsadan ibratlanib alloh subhanahu va taoloni yo'lida qilinadigan qurbonlikka ixlos bilan harakat qilishlikni dinimiz ta'lim beradi bizga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ham sahobalar so'rashgan shu bu qurbonlik o'zi nima bu bu qayerdan kelgan deb savol berishganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnati abikum ibrohim deganlar shu demak bu qurbonlik bobolaringiz ibrohim alayhissalomdan qolgan bir an'ana bu kishi boshlab bergan bir sunnat amal deb payg'ambar alayhisalotu vassalom ham bayon qilganlar haqiqatdan ham bu qurbonlik mana mavzuimizni ham bejizga ixlos namunasi demadikki ana shu ibrohim alayhissalomni allohni halili bo'lishligi hech hmm. o'rtada bir parda yo'q hech qanday bir shubhasi e, qolmagan darajadagi bir yaqin do'stlik hmm. o'sha şey darajaga chiqqanliklarini e, yana bir karra isboti o'laroq alloh taolo shu haligi aytganingizdek keksayib qartayib qolgan vaqtlardagi topgan farzandlarini qurbonlik qilishga buyurdiki olloh bilardi do'sti nimani istasa do'sti uchun hatto jonini ham jonidan ortiq ko'rgan shu ko'zini oqu qorasi bo'lgan farzandini ham fido qilishga tayyor ekanligini yana bir karra o'ziga emas bizga isbotlab ko'rsatish uchun alloh taolo buni buyurganedi biz keyingi ummatlarga mana ixlos qanday bo'ladi siz aytyapsizku mana hozir odamlar dunyo matosi uchun oldindan g'ayrat qilib oldindan reja tuzib anauni qilaman buni qilaman deb shunga tayyorgarlik qilib boradi qurbonlik hmm. mana yaqinlashayotgan vaqtda qurbon hayiti kelyapti demak mana de shu kunda bir qurbonlik qilinadi bir yaxshi qurbonlikni jonliqni olib ha uyida olib kelib saqlab imkoniyati bo'lsa shuni yedirib ichirib tursa o'sha şey berayotgan har bir yemi berayotgan suvni o'zi tasbeh o'rniga o'tadi zikr o'rniga o'tadi savob boshlaydi unga hali qurbonlikni qilgani yo'q lekin ixlos bilan allohni bir amrini o'sha şey kunga yetsam qurbon hayit kunlari shu jonlig'imni so'yaman deb shunga qilayotgan sayi harakatiga alloh taolo ajrini berishni boshlayverar ekanda de. demak oldindan shuni o'sha şey kuni hayit kelgan kuni qo'yni qayerdan olaman qayerdan qilar ekanman deyishligi u odamni juda yam hali haligi tayyorgarligi oldindan yo'q kimlarnidir o'sha paytdagi mana shunaqa bir odamlar qurbonlik qila boshlagandan keyin iye shunaqa qilish kerak ekanu deb shularni bir turtkisi bilan bo'lib qolgan qayoqdayu oldindan boshlab ixlos bilan qilganligini o'zi qayoqda mana shuning uchun bu yerda bir ixlosni alloh taologa namuna ko'rsata biladigan izhor qiladigan bir amal endi qurbonlikni hikmati mana hozir bir qismini aytdik biz shu ixlos alloh taolo aytyaptiki manga faqat taqvosi yetadi mm -hmm. uni na qoni na go'shti manga yetmaydi kerak emas manga o'sha sizlarni ixlos bilan qilganinglar kerak deb aytyapti mana bir jihat bas... bizni ixlosimizni sinash uchun ha banda o'zini taqvosini istaqwasnâ... ixlosini namuna qiladigan jarayon mana shu qurbonlikda ko'rinadigan bir hikmatlari bo'lsa yana boshqa boshqa hikmatlari bor keling mana shu boshqa hikmatlarini uning keyingi fazilatlari haqida yorqinjon domla sizdan tinglasak marhamat rahmat bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh ammabad assalomu alaykum va rahmatulloh judayam to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz ustoz bu domlamiz taa domla ham juda chiroyli hozir tarixi to'g'risida alohida bir qurbonlik uchun tayyorgarlik qilish kerakligi to'g'risida ham bir qancha ma'lumotlarni aytib o'tdilar biz bilamizki shariatimizda alloh taolo bandalariga nima ibodatni buyurgan bo'lsa demak eng avvalo undan ixlosni talab qilgan undan tashqari uni foydalarini dunyo va oxiratda bandani o'ziga berishligini bayon qilib o'tgan namoz o'qiymizmi ehson qilamizmi haj qilamizmi ro'za tutamizmi bularni hamma hammasida alloh taoloni buyrug'ini bajarish barobarida avvalo insonlarga dunyoviy va uxroviy bir qancha manfaatlar bor ana shu ibodatlar qatori qurbonlik qilishda ham bandaga juda ham ko'p manfaatlar hikmatlar bu dunyodagi hikmatlari oxiratdagi fazilati hikmatlari bayon qilib o'tilgan aynan qurbonlik qilishni fazilatini alloh taolo qur'oni karimda marhamat qilgan bir oyatdan ham bilmasak bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda shunday bayon qiladiki shaytonir rojim fajr va uni davomida va shafai val vatr sadoqalohi azim ya'ni alloh taolo biz avvalgi suhbatlarda ham ko'p bor aytib o'tilgan ustozlardan kitoblarimizdan o'rganib bilganmizki alloh taolo nimaga qasam ichsa demak mana shu narsani ulug'ligini bayon qiladi juda ham ko'p o'rinda qasamlar bayon qilingan bunda ham mana fajrga qasam va valyali ashr va o'n kunga qasam deb alloh taolo mana shu o'n kunga qasam ichib oyat nozil qilyapti bu o'n kunni mufassir ulamolarimiz zulhijjani avvalgi o'n kunligi ekanligini bayon qilib tafsir qilib berganlar demak mana shu avvalgi o'n kunlikdagi bo'ladigan amallarni savobiga e, bir yillik ibodatlarni savob berilishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z hadis muboraklarida aytib o'tganlar aynan hadisda lafzi o'sha ro'za tutishga targ'ib ma'nosida kelsada lekin o'sha paytdagi qilingan e, ibodatlar bir yillik e, savobga ega bo'lishi yoki o'zidan avvalgi bir yil va undan keyingi kelayotgan bir yilni gunohlari kechirilishligiga sabab bo'lishi haqida hadislarda bayon qilingan aynan qurbonlik ibodati ham mana shu zulhijjani o'ninchi kunida zimmaga vojib bo'lishligi ham bu qurbonlik ibodatini nechog'lik ulug' ibodat ekanligini judayam fazilatli amal ekanligini bayon qilib turadi va o'sha va shafi shafivalvatrdan murod bu yerda mufassirlar aytadilarki juft kunlari va tog' kunlariga qasam deganda o'sha tog' kunlarini arafa kuni Iı, ya'ni hujjani to'qqizinchi kunida arafo tog'ida alloh taolodan insonlar gunohlarini kechirishligini so'rab duo qiladigan bir imkoniyat paydo bo'ladigan bir kun bo'lsa demak juft kuni esa aynan o'ninchi kuni qurbonlik qilinadigan qurbon hayiti nishonlanadigan kun ekanligini mufassirlarimiz aytib o'tganlar bu ibodat mana shu alloh taolo eng ulug' kunlarda eng savobli kunlarda bajarilishligi bilan juda fazilatli hisoblanadi endi uni hikmatlariga to'xtaladigan bo'lsak buni hikmatlari juda yam ko'p biz vaqt e'tiboridan ba'zilarini sanab o'tamiz alloh taolo bandalariga bir qancha ne'matlarni beradi va o'sha ne'matlarni orasidan biz ollohni o'zi uchun alloh taoloni rizoligi uchun bittasini alloh yo'lida qurbon qilamiz ya'ni allohga ataymiz uni mana shu qilgan amalimizdan judayam katta savobga ham ega bo'lamiz ya'ni qanday bo'ladi bu alloh taolo yer yuzidagi butun maxluqotlarni gultojisi bo'lgan insonni yaratib va insonni o'zini mana domla ham aytib o'tdilar tarixida ismoil alayhissalomni qurbonlik qilishlikka Ta alloh taolo ibrohim alayhissalomga buyurdi va o'sha ibrohim alayhissalom ismoil alayhissalomni qurbonlik qilishda hech ikkilanmasdan bu ollohni buyrug'i bu deb qurbonlik qilishga olib kelgan paytda mana shuni badaliga shunga teng degan shunga tenglasha oladigan bir ibodatni bir amalni buyurdiki u ham bo'lsa bir jonliqni bir jonivorni so'yishlikni buyurdi demak inson yer yuzidagi maxluqotni eng afzali bo'lgan bir insonni qurbonlik qilish o'rniga berilgan bir ibodat bu jonivorni jonliqni so'yish ham bir allohni bir fazli ekani bu qurbonlik ibodatini nechog'lik bir ulug' ibodat ekanligini bildirib turadi yana bir hikmatlaridan biri inson mana shu jon ne'matini ollohdan boshqa hech kim bera olmaydigan jon ne'matini e, qanchalik ulug' ekanligini bildirib qo'yadi ya'ni oldimizda o'ynab turgan sakrab turgan kerak bo'lsa o'sha so'yish maydoniga so'yish uchun hozirlab olib kelayotganimizda bir qancha e, qiyinchiliklarga uchrab olib kelgan bir jonivorni so'yib ollohni yo'lida so'yamizda uni bir muddatda uni jonini chiqib nima bo'lganini ko'z oldimizga keltiramiz demak alloh taolo shunday buyuk bir ne'matni berdi va o'zini roziligini mana shu jonni qurbonlik qilishlikka ham bog'lab qo'ydi bu haqida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hadislari ham bor demak qurbonlik qilayotgan inson qurbonligini so'ygan paytda qoni qatra qoni yerga tushmasidan turib alloh taoloni huzurida bir daraja topadi deganlar ya'ni bu daraja topishligiga haligi bir jonni qurbonlik qilishlik sabab bo'lyapti demak mana shu ham juda judayam katta bir hikmatni ifoda qiladi inson ne'matlarga bo'lgan shukronani bir ifodasi ma'nosida bir qancha ne'matlarni ichidan bittasini bir qurbonlik qilish ma'nosida amal qilayotgan bo'ladi undan tashqari yana hikmatlaridan yana biri qo'ni qo'shnilar atrof javonib o'zidan e, bir iqtisodiy jihatdan kam ta'minlanganroq yoki kambag'alroq bo'lgan insonlarga mana shu qurbonlik go'shtidan ulashib ularni ham bir muncha xonadonlarda xursandchilik paydo bo'lishi ularni o'sha qurbonlik go'shtidan tanovvul qilib ə, bir quvvat hosil qilib ibodat qilishliklariga ham sabab bo'ladi bu aynan alloh taoloni yerga nozil qilgan shariatini odatlaridan bittasi bittilə, ham shuki ba'zi o'rinlarda boylarga davlatmandlarga alloh taolo kimgadir ne'matni serobroq qilib bergan bo'lsa demak ularga majburlab turadiki majburan bir nozil qiladiki e, zakot bering fitr sadaqasi bering va mana shunday qurbonlik qiling deb kambag'allarni ham demak e, taomlantirib turish kambag'allarni ham mana shu ne'matlardan ne'matlantirib turish e, majburiyatini yuklaydi hikmatlardan hmm. yana biri shuki biz e, bu hayotda yashar ekanmiz juda ham ko'p maqsadlarda turli xil maqsadlarda jonliqlarni so'yishimizga to'g'ri keladi ya'ni jonliqlarni so'yib o'zimiz uchun yeymiz ba'zan valima to'y marosimlar qilamiz unga jonliq so'yishimiz mumkin va mana shunaqangi juda ham ko'p insonni ehtiyacı, ehtiyoji hayotiy ehtiyojidan kelib chiqib ko'p bora jonliq so'yishimizga to'g'ri keladi bu qurbonlikda esa hech qanday sabab yo'q illo alloh taoloni roziligi bor ya'ni bizda uyimizda go'sht tugab qolganidan yoki bo'lmasam bir to'rtta mehmon chaqirayotganimizni sababidan emas aynan shu kunida alloh taoloning roziligi Allohning buyrug'ini bajarish ma'nosidagina biz bir jonni qurbon qilamiz mana shunda ham alloh taologa bo'lgan bir qurbat alloh taologa bo'lgan yaqinlik muhabbat ifoda etiladi va mana shu narsalar hosil bo'ladi demak mana shu hikmatlarni sanasak sanaversak sənə sanaversak uni adoga yetib bo'lmaydi lekin aynan o'sha bizga hozirgi kunda biz o'rganishimiz kerak bo'lgan birlamchi hikmatlari mana shulardan iborat ya'ni uni birinchi navbatda allohni bergan ne'matlariga shukrona keltirish ikkinchi navbatda o'sha qanchalik fazilatli amal ekanligini bilib alloh taolodan savob umid qilib uni bajarish va undan keyin mana atrofimizdagi o'zimizga ijtimoiy jihatdan bizdan pastroq bo'lgan aholini yoki qatlamni o'sha sal ularni ham e'tiborda ekanligi alloh Allah taoloni e'tiborida ekanligi boy odamlarga buyurib turishligini bir ifodasi ma'nosini ham ta'kidlash mumkin bo'ladi bundan tashqari bu uxroviy dunyoviy nimalarni hikmatlarni sanab o'tdik endi oxiratda kerak bo'ladigan oxiratda bilinadigan hikmatlaridan bittasi bu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom buni hadisda ham ta'kidlab o'tganlar sizlarni qurbonligingiz o'sha sirot ko'prigidan olib o'tadigan ulov bo'ladi qiyomatda degan mazmunda hadislari bor bundan tashqari mana yuqorida ham aytib o'tdik o'sha qoni yerga to'kilmasidan burun demak allohni oldida darajot hosil bo'lishi va undan tashqari yana e, qurbonlik qilayotganimizda bir o'zimizga tegishli bo'lgan mulkni mulkimizdan chiqarib qurbonlik qilyapmiz demak bu e, nafsni tarbiyasiga ham juda judayam katta ta'sir ko'rsatadi ya'ni alloh taolo qur'oni karimda astazubillaattsizlar yaxshilikka jannatga ollohni roziligiga yeta olmaysiz qachonki o'sha o'zingizga yaxshi ko'rgan narsani Allohning yo'lida infoq qilmaganingizcha degan mazmunda oyat bor mana shu oyatda ham demak o'sha biz o'zimiz uchun mahbub bo'lgan suyukli bo'lgan ko'zimizni quvontirib turgan bir hayvonni qo'ydir moldir yoki tuyadir o'sha o'z mulkimizda bo'lgan bir molni Allohning yo'lida qurbonlik qilib faqat uni roziligini istab qilayotganimiz ham demak bizni o'sha Allohning roziligiga yetaklaydigan birinchi qadam birinchi omil bo'lishligi bayon qilib o'tilgan rahmat domla haqiqatdan ham hikmatlarga boy yana bir agar shu yerda aytib ketishimiz o'rni keladigan bo'lsa o'zi asli bu qurbonlik o'sha qurbon hayit kunlari qilinadida to'g'rimi qurbon hayiti o'zi bizni xalqimiz tilida ham katta hayit deymizda ramazon hayiti bir kun bo'lsa qurbon hayiti uch kun davom etadi utashrih deydi to'rtinchi kuni ham o'tadi ya'ni o'sha kuni kambag'al muhtojlarga hayru sadaqa qilinadi mana ramazon hayitida e, fitr sadaqa berib miskinlarga taom beringlar ular o'sha kuni hayit qilsin degan bo'lsalar e, demak qurbonlik kunida de, o'sha qurbonliklarni berib kambag'al muhtojlarni xonadoniga bir o'sha bayram sovg'asi a hayitligini kiritish maqsad rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir kuni aytdilarki mana shuna qurbon hayitida aytdilarki kim qurbonlik qilgan bo'lsa dedilar qurbonligini go'shti uch kundan ortiq uyda turmasin dedilar hmm. uch kungacha yeganicha yesin qolganini tarqatib yuborsin dedilar odamlar haqiqatdan ham uch kunni ichida uyda hech kimni uyida qurbonlik go'shti qolmadi o'zi yeganicha yedi qolganini hammasini kambag'al muhtojlarga tarqatib yubordi keyingi yili qurbon hayiti kelganida qurbonlik qilish oldidan sahobalar so'rashdi yo rasululloh o'tgan yili shunaqa uch kungacha ortiq tursa harom degan edingiz uch kundan ortiq turmasin uyda degan edingiz bu yil ham shundaymi dedilar shunda rasululloh aytdilarki yo'q o'tgan yili dedilar odamlar juda qiyin ahvolda qolgan edi qurg'oqchilik bo'lgan eda ocharchilik bo'lgan eda shuning uchun man o'sha paytda boshqa odamlarga yordam bo'lsin boshqa odamlarga bir shunaqa ta'minot bo'lsin deb shu gapni aytgan edim bu yil alhamdulillah kengchilik falovonchilik to'qchilik bu yil unday emas qurbonligingizni go'shtidan xohlagancha yeng ehson ham qiling ortganini yana o'zingizga ham olib qolishingiz mumkin dedilar ya'ni shu yerda ko'rinyaptiki demak agar atrofda qo'ni qo'shni qavmi qarindoshda muhtoj <muktaş>, kambag'al bo'ladigan bo'lsa demak shuni tarqatishlik hayit kunida de, demak qurbonlik qilishlikdan bitta hikmati mana shu kambag'alni taomlantirish chunki boshqa bir hadisda ham aytiladi rasulullohdan so'rashgan islomni eng yaxshi jihati qaysi deganda de, ifsha u salam itamu taom ko'rganda oshkora ochiq oydin assalomu alaykum va alaykum assalom deyishlik bu musulmonchilikning eng yorqin namunasi bo'lsa ikkinchisi kambag'allarga muhtojlarga taom ulashshlikdir deganlar hmm. ana o'sha taom ulashlikni yorqin namunasi aynan mana shu qurbon hayiti kunlarida ko'rinadida qurbonlik qilganlar darrov bu yoqqa bu yoqqa yugurib taqsimlab kimga bersamekan qanday qilsamikan deb o'zini qilgan ishidan o'zi xursand bo'lib va boshqalarni xonadoniga ham shu xursandchilik kiradi bu haligi aytganimizdek boy badavlat odamlar bilan kambag'al muhtoj miskinlarni o'rtasidagi do'stona birodarchilik ahillikni yana ham mustahkamlashlikka demak shu qurbonlik sabab bo'lar ekan talad domla endi keling qurbonlikni shar'iy hukmi haqida gapiraylik qurbonlikni shar'iy hukmi bu kimlar qurbonlik qiladi mana hozir aytib o'tildi mayli boy badavlat odamlar deyildi lekin o'sha boy badavlatlikni haddi bor hududi bor chegarasi bor va qurbonlik o'sha kimlar qiladi qanday qiladi mana shular haqida ham bir batafsil tomoshabinlarga bayon qilib bersak bersaka ustoz albatta mana qurbonlik kunlari yaqinlashgan sari hammani mo'min odam o'zi mana shunga kim haqli kim qilish kerak kimga vojib kimga qanday holatda degan savollar tug'ila boshlaydi chunki bu har kuni qilinadigan ibodat emas yilda bir kelgani uchun albatta bu takrorlanib turadi yaqin yaqindagina mana ramazon kunlari o'tdi ramazon oylari mohramazon o'tdi mana shu ramazonda juda ko'pchiliklar e, zakotga qodir birodarlarimiz zakotga qodir insonlar zakotlarini berishdi moli nisobiga yetgan odam islomda boy hisoblanadi boy odam o'zini molidan zakot chiqaradi qurbonlik ham deydi qurbonlik ham mana shunday boy odamga vojib bo'ladi xosatan bir odam mana ramazonda zakot chiqardi shu holatda qurbonlikka yetib keldi mana bu odamga qurbonlik qilishlik vojib buni qilmaslik yoki bo'yin to'lashlik mumkin emas islomda mana bu narsani qilish lozim lekin yana bir jihati bor yana bir farqli jihati bor qurbonlik bilan zakotni o'rtasidagi masalada e, zakotga insonni moli nisobga yetib yana bir yil to'lishligi shart lekin qurbonlikda bunday emas ekan qurbonlikda qodir bo'ldi masalan qurbonlik kuniga yetib keldi va Ram, ramazonda yoki nima desak bo'ladi bu yil zakot bermadi zakot bermadi lekin qurbonlikka kelganda zakotga qodir bo'lib qoldi boy bo'lib qoldi shu qurbonlikka qodir bo'ldi mana bu odamga albatta qurbonlik qilish vojib deydi ulamolar bir yilni kutmaydi nisobiga yetgan bo'lsa ham puli o'sha shariat ko'rsatgan nisob miqdoriga puli yetgan bo'lsa ham bir yil to'lsin keyin man qurbonlik qilaman demaydi balki qurbonlik kunlariga kelib shu odam qodir bo'lganda olib qurbonlik qilishi vojib bo'ladi yana bir jihati faqat zakot nisobiga yetgan odam qurbonlik qilsin degan joyi yo'q shariat albatta aytdiki ixlosni juda muqaddam qo'yadi alloh taoloni yo'lida qilinadigan har bir amalda Ta alloh taolo ixlosni e'tibor qiladi tepada aytilgan shu hamma hukmlarda ham aytilgan suhbatlarda ham alloh subhana va taologa ixlos kerak bizdan bu qo'yni yoki bir molni yoki bir jonliqni go'shti suyagi qoni allohga kerak emas balki hammasi o'zimiz uchun foyda narsalar allohga bizni ixlosimiz taqvoyimiz yetib boradi hozirgi kunda mana bu jamiyatda insonlar yaqinlarimizga biz ta'lim berishimiz kerakki faqat shu boy bo'lib qolsam qurbonlik qilaman yoki faqat mana shu narsaga qodir bo'lsam qilaman degan narsa emas balki oldindan buni harakatini qilib qurbonlik qilishlikka inson o'zini haris ekanligini ko'rsatish kerak bu narsada alloh subhana va taoloni amrini bajarishda har bir inson o'zini harakatini qilishi lozim endi mavzuga qaytadigan bo'lsak haqiqatda qurbonlik qilish boy odamga nisobiga yetgan odamga vojib bo'ladi va mana shu odam qurbonlik qilib atrofidagi yetim esirlar qiynalgan ba'zi bir yaqinlariga qo'shnilariga qarindoshlariga tarqatadi ibrohim alayhissalomni qissalarida e, yoki bunday boshlasak har bir payg'ambarni alloh subhanahu va taolo qur'onda keltirgan payg'ambarlar qissasida bizga ibrat namuna bor <laughs> xossatan hozirgi paytimizda yoshlarga juda katta ibrohim alayhissalomni hayotlarida ibrat namuna bor qaysi qaysi holatda deydigan bo'lsak ibrohim alayhissalom o'zlarini ayollari bilan turmush qurib necha yil qancha yillar mana kitoblarda keladi saksondan o'tganlaricha ham hali farzandli bo'lmaganlarda ham umidni uzmay ollohga duo qilishlari allohdan umid uzmay ixlos bilan duo qilishlarida alloh taolo mana shunday mukofotladi ya'ni bu yoshda tasavvur qilish qiyin lekin allohga oson ekan hozirgi bu davrimizda ham yoshlarimizni mana shunga chaqirib qolamizki turmush qurib turib ozgina ta alloh taoloni imtihonida bo'lib turib noumid bo'lib alloh subhanahu va taoloni bu sinoviga sabr qilmay allohga ki duo qilmay ko'p holatda ajralishlar ko'p holatda noumid bo'lib qolishlar bor lekin nega payg'ambarlarni tarixi o'rganiladi mana shunday bir davrga keldikki allohga hamd bo'lsin bu kitoblar o'zlarimizni tilimizga o'zbek tilimizga o'girilib payg'ambarlar tariximi boshqa har qanday kitoblar xalqimizga hozir <laughs> ulamolarimiz tarafidan ustozlarimiz tarafidan taqdim etilib turibdi mana bu tarixni payg'ambarlar <laughs> xossatan ibrohim alayhissalomni tarixini bilgan yoshlar bu kunga shukur <laughs> qilib o'zlarini o'rtasida <laughs> ahli ayoli yoki oilasida bo'layotgan bu ba'zi bir befarzandlikdir ozgina ollohni sinoviga sabr qilib duo qilishlikni ta'lim beradi inshaalloh chunki ibrohim alayhissalom mana ko'rdik qancha yillardan keyin farzandlik bo'lishlari o'n yil kutib yigirma yil kutib bo'ldi endi man farzandsiz ekanman yoki boshqa holatga tushmadilar allohga ibodat qildilar allohga duo qildilar alloh va taolo bu ixlosni natijasida bu zotga farzandni hadya qildi albatta mana bu narsada ham nega payg'ambarlarni tarixi nega payg'ambarlarni tarixi o'rganilishi kerak deganda yoshlarimiz hozirgi paytda bu tarixdan o'ziga ibrat oladi namuna oladi o'rnak oladi inshaalloh yorqinjon domla endi qurbonlik so'yishdagi shar'iy masalalarni b r eslab o'tsak albatta qurbonlikni ham bir qancha hukmlari bor nima qurbonlik qilinadi qancha qurbonlik qilinadi qurbonlik qilingandan keyin taqsimotlari masalalari boringki demak mana shu qurbonlikka taalluqli bo'lgan nimaiki shu fiqh kitoblarimizda masalalar bo'lsa shularni bir tomoshabinlarimizga bir yetkazib qo'ysak yaxshi bo'lardi albatta uh, har bir ibodatni o'z tartib qoidalari bo'lgani singari qurbonlik ibodatini ham shariat belgilab bergan chegaralari qoidalari mavjud avvalo qanday uh, hayvonlar qanday jonivorlar qurbonlik qilishga yaraydi degan uh, savolga to'xtalib o'tishimiz kerak shariatimizda uh, musulmon odam qurbonlik qilishligi uchun Uh, eng kamida qo'y yoki echki jonivorini uh, qurbonlik qilish kerak uh, yoki undan keyin mol tuya kabi hayvonlarni qurbonlik qilish mumkin demak qo'y yoki echkidan kichik bo'lgan uh, uh, ha hayvonlarimiz ham bor tovuq g'oz va shunga o'xshagan so'yib yeyish kerak bo'lgan go'shti halol bo'lgan hayvonlar ham bor lekin ularni qurbonlik qilib bo'lmaydi eng kamida o'sha uh, qo'yni yoki echkini qurbonlik qilish mumkin bu bir kishini nomidan qurbonlik sifatida o'tadi demak qo'y echki qurbonlik qilayotgan odamlar faqat o'zinigina yoki kimdir uni vakil qilgan bo'lsa o'sha vakil qilgan odamnigina nomidan qurbonlik qila olish mumkin bo'ladi endi mol sigir yoki tuyaga keladigan bo'lsak uni yettitagacha bo'lgan insonlar o'zaro sherik bo'lib qurbonlik qilishliklari ham mumkin bu degani albatta yettita bo'lgandagina yetti kishi yig'ilib bitta mol qurbonlik qilish kerak degani emas ikki kishi uch kishi boringki besh kishi va shunga o'xshash yetti kishigacha bo'lgan insonlar sheriklikda qurbonlik qilishlari mumkin bo'ladi va bunda sheriklik bilan qurbonlik qilinayotganda yana bitta shariatimiz shartni qo'shadiki bunda hammani niyati qurbat bo'lsin ya'ni allohga yaqinla yakınl yaqinlashtiradigan amal bo'lsin ibodat bo'lsin yoki qurbonlik yoki aqiqa shunga o'xshagan bir maqsad bo'lsin buni yanayam yaxshiroq tushunishimiz uchun farazand to'rt besh kishi da kelinglar bir qurbonlik qilamiz mol olib qurbonlik qilamiz yoki tuya so'yib qurbonlik qilamiz deb qoldi va bittalari aytdiki men dedi qurbonlikka emas uyimga go'sht uchun sherik bo'laman desa hammasini qurbonligi bekor bo'ladi chunki so'yilayotgan jonivor so'yilayotgan o'sha ollohni yo'liga deb qurbon qilinayotgan jonivorda hammani niyati bitta bo'lib qurbat bo'lishi kerak ya'ni allohga bo'lgan yaqinlik ollohni o'sha e, buyrug'iga e, labbay degan javob bo'lishi kerak e, demak mana bilib oldikki qo'y e, echkiga o'xshagan hayvonlar demak bir kishini nomidan o'tadi sigir tuyaga o'xshagan katta katta jonivorlar esa bir kishidan yetti kishigacha bo'lgan insonlarni nomidan qurbonlik qilinishligi mumkin endi bu hayvonlarni qurbonlik qilinadigan hayvonlarni erkagi ham urg'ochisi ham barobar ya'ni a, kimdir qo'chqorni qurbonlik qilishi mumkin kimdir sog'liqni qurbonlik qilishi mumkin sigirni yoki novvosni qurbonlik qilishligi mumkin bunda aynan erkagini yoki urg'ochisini deb tayin qilingan nima yo'q ya'ni tayin qilib qo'yilmagan har ikkalasini ham qurbonlik qilishlik joiz bo'ladi endi bu hayvonlarni qanchalik qurbonlik qilish kerak degan savol ham tug'iladi ya'ni yoshi qancha bo'lish kerak katta bo'lish kerakmi yosh bo'lish kerakmi uni qanaqangi sifatda bo'lish kerak degan savollar ham tabiiy tug'ilishi shariatimiz e, belgilab qo'yganki qo'ylarni bir yoshga to'lganda qurbonlik qilinadi qo'y echkilar eng kamida bir yoshga to'lgan bo'lishligi kerak faqatgina bitta istisno bor bu e, ham bo'lsa agar o'sha bir yosh bo'lmasa ham olti oylikdan katta bo'lgan qo'yni bir yosh qo'ylarni orasiga qo'shib yuborganmizda ular bilan barobar bo'lib tura oladigan o'sha ko'rgan odam uni e bu yosh ekan bu kichkina ekan deb ajratib qo'ymaydigan darajadagi jussaga ega bo'lgan qo'ylar bo'lsa demak uni bir yoshga to'lmasa ham eng kamida olti oydan oshgan bo'lsa mana shu qo'ylarni ham qurbonlik qilish mumkin endi sigirlarga keladigan bo'lsak sigirlar eng kamida ikki yoshga to'lgan bo'lishligi kerak bu o'sha qamar yil hisobi bilan bo'ladi va o'sha sigirlar nimalarni e, hali yuqorida aytib o'tdik demak o'sha e, yetti kishigacha qurbonlik qilish mumkin bo'lgan hayvonlar sigirlar tuyalarni sigirlarda ikki yosh tuyalarda esa o'sha besh yosh deb belgilab qo'yilgan demak mana shu yoshga yetgan sog'lom bo'lgan e, nuqsonlardan xoli bo'lgan hayvonlarni qurbonlik qilishlik e, vojib bo'ladi qurbonlik qilsak qurbonlik o'rniga o'tadi e, undan tashqari yana bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak bu juda ko'pchilik odamlar orasida savol bo'lib yuradi qo'ylarni yoki sigirlarni qurbonlik e, qilayotganda albatta qulog'iga qarab ko'radi chunki bizni urfimizda odat shunaqaki ko'p qo'ylarni orasidan ajratib olishlik uchun bir belgi qo'yib qo'yamiz qo'ylarimizga qaysidir qo'ylarga e, bir tugmacha taqilgan bo'ladi qaysidir qo'ylarni qulog'ini ma'lum qismi kesib olingan bo'ladi yani mana shunaqangi e, belgi qo'yilgan qo'ylarni qurbonlikka yaramaydi degan e, noto'g'ri fikrga borib qolgan odamlarimiz bunda ham shariatimiz bir belgini bir chegarani belgilab bergan agar o'sha qulog'ini uchdan biri yoki qaysidir bir a'zosini uchdan biridan ko'pi olib tashlangan bo'lsa demak bu hayvon qurbonlikka yaramaydi agar undan kam bo'lsa ya'ni bir a'zosini uchdan biridan kamrog'ini kesib olingan yoki o'sha e, belgi qilib qo'yish uchun tugma taqib qo'yilgan sirg'a taqib qo'yilgan bo'lsa demak bu hayvonlarni bemalol qurbonlik qilish mumkin faqat o'sha e'tiborli jihati uchdan e, biridan ko'pga o'tib ketgan bo'lmasligi kerak ya'ni shunday odatlar ham bor ba'zida o'sha yoshligida belgi bo'lishi uchun bir qulog'ini yarmini olib tashlagan holatlarni ham ko'ramiz qo'ylarni qulog'ini bir qulog'ini yarmini olib tashlab belgi qo'ygan bular qurbonlikka yaramay qoladi demak bir a'zoni uchdan biridan kami olingan bo'lsa ham demak bu qurbonlikka yaraydigan hayvon hisoblanadi albatta eng afzali hamma a'zolari but butun bo'lishligi lekin sharoit nuqtai nazaridan vaziyat nuqtai nazaridan agar mana shunga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa demak shunday hayvonlarni ham qurbonlik qilishlik mumkin bo'ladi endi qurbonlikka aloqador bo'lgan hukmlarni yana bir dolzarb yana bir bilib qo'yishligimiz kerak bo'lgan hukm bu qurbonlik qaysi kunidan va qaysi vaqtdan boshlanadi va qachon tugaydi e, vaqti qachon tugaydi chunki har bir ibodatlarni o'zini vaqti bor boshlanish vaqti va tugash vaqti bor aynan mana shu boshlanish tugash vaqtini orasida qilingan ibodatlargina ibodat sifatida e'tiborga olinadi va bu ibodat bajarilgan deb hisoblanadi namoz bo'ladimi u ro'za bo'ladimi hajmi va aynan hozir o'rganayotgan qurbonligimizmi demak qurbonlik nahr kuni boshlanishi deyiladi ya'ni bu zul hijjani o'ninchi kuni biz odatlangan hayit kuni ya'ni qurbon hayiti kunini qurbon hayiti kunida qurbonlik hayit namozi o'qilganidan keyin demak qurbonlik so'yish boshlanadidemak hayit namozi o'qilgandan keyin qurbonlik so'yish vaqti kirgan hisoblanadi va o'sha hayit kuni undan keyin ikki kun quyosh botgunicha demak qurbonlik so'yishga ajratib berilgan vaqt hisoblanadi hammasi bo'lib uch kun hammasi bo'lib uch kun ya'ni qurbon hayiti kuni va undan ertasiga va indiniga demak mana shu 3 kun ichida quyosh botgunicha uchinchi kunni quyoshi botgunicha qurbonlik qilish mumkin bo'ladi agar undan o'tib ketsa endi u qurbonlikdan o'tmay qoladi endi u agar ıı, yana savol ketidan savol tug'iladi bir odam qurbonlikka qo'y oldi lekin hech imkoniyat topolmadida birinchi kuni ikkinchi kuni uchinchi kuni ham topolmadi imkon qassob topolmadi yoki bo'lmasam o'sha so'yaydigan joy topolmadi qo'yi uzoqroqda edi o'zi yetib borolmadi nimadir bo'ldi xullas mana shunaqangi bo'lsa nima bo'ladi endi uchinchi kun ham o'tib ketdi endi nima bo'ladi to'rtinchi kun so'yib qo'yaversa bo'ladimi desa shariatimiz yo'q endi uni sotib qiymatini sadaqa qilish vojib bo'lib qoladi u odamga chunki qurbonlik kunlari o'tib ketdi shuning uchun insonlarimiz fuqarolarimiz musulmonlarimiz hushyorroq bo'lishlari kerakki mana domla ham aytib o'tdilar alohida bir tayyorgarlik bilan kirib borish kerak bu ibodatga ya'ni hali ancha vaqt borku degan hayolda qolmasdan falon kuni demak qurbonlik so'yish boshlanadi men falon joyda qo'yimni olib kelishim kerak yoki falonchiga aytib qo'yishim kerak degan tadorlikni tayyorgarlikni avvaldan boshlab qilib borishligi kerak bo'ladi ulamolarimiz aytadilarki qurbonlikni birinchi kunida ya'ni qurbon hayiti kunida so'yilgan qurbonlik eng afzali hisoblanadi chunki ibodatni boshlangan vaqtidagi qilingan ibodat eng afzali hisoblanadi zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bu borada hadis muboraklari bor ya'ni zulhijjani o'ninchi kunida bandani qiladigan eng afzal amali qurbonlik so'yishdir deganlar demak mana shu eng afzal amal bo'lgan hadisda maqtalgan kun demak birinchi qurbon uh, hayiti kuni hisoblanadi endi shu yerda bir narsani alohida ta'kidlab o'tishligimiz kerak chunki ko'pchilik tomonidan bu kamchilik uh, yo'qga uh, yo'l qo'yiladi masalan qurbonlik kunida odamlar qurbonlik qilaman deb odamlarni bir kun oldin ikki kun oldin aytib qo'yadi marosim qilish ma'nosida uyiga mehmon sifatida chaqirib qo'yadi namozdan chiqib biznikiga qurbonlikga borasizlar deb misol uchun lekin qurbonlik uchun tayyorlangan jonivorni hali namoz o'qilmasdan oldin yoki osha tong otmasdan oldin so'yib qo'yib tayyorgarlik qilib qo'yadi ha nimaga unday qildingiz desa ulgurmay qolishdan qo'rqdim deydi bu qurbonlikka o'tmaydi demak shahar joylarda deyiladi kitoblarda shahar joylarda uh, qurbonlik qurbon hayiti o'qilgandan keyin o'sha qurbon hayiti o'qiladigan joylarda demak qurbon hayiti o'qilgandan keyin so'yiladi agar umuman qurbon hayiti o'qilmaydigan qishloq joylar bo'lsa tong otgandan boshlab so'yilishi ham mumkin degan nimalar keladi iboralar keladi demak bizda hozir alhamdulillah hamma joyda qurbon hayiti o'qiladigan joylar hamma insonlarimiz qurbon hayiti o'qishga imkoniyatlari bor qurbon hayitini qurbon hayiti namozini o'qib kelib demak keyin qurbonlikni so'yishligimiz kerak bo'ladi avvaldan so'yib qo'ysak demak u qurbonlikka o'tmay qoladi endi yana bir jihatni aytib o'tmasak bo'lmaydi chunki e, fuqarolar tomonidan juda ham ko'p so'ralayotgan masala bu qurbonlik kuni qassobni oldiga borib qurbonlikni qo'yni so'ydirib yoki molni so'ydirib undan keyin taroziga qo'yib qancha chiqsa keyin pulini berish holatlari ham uchrab turadi bu narsa qurbonlikka o'tmaydi chunki qurbonlik qilayotgan inson qilayotgan qurbonligini so'ymasidan oldin o'z mulkiga kiritish kerak ya'ni o'zini mulkida bo'lgan hayvonni qurbonlik qilish kerak bu yerda aynan go'shtemasda maqsad faqatgina go'sht emas iroqati dam deyiladi ya'ni qon oqqizish demak qurbonlik jonivori so'yilayotgan paytda u qassobni mulki bo'lib turgan bo'lsa demak bizni zimmamizdan qurbonlik soqit bo'lmaydi shuning uchun avvalo sotib olib yoki narxini kelishib olib bo'ldi maniki bo'ldi deb hattoki hali pulini bermay turgan bo'lsa ham narxlashib olib qabul qilib ana undan keyin so'ydirishligi kerak bo'ladi qurbonlikka doir bo'lgan masalalar juda ham ko'p o'zi aslida mana shu diqqat bilan o'rganiladigan diqqat bilan e'tibor qilaydigan jihatlar mana shulardan iborat yani demak o'sha biz bilib oldik qaysi hayvonlar qurbonlik qilinishi kerak ularni yoshlari qanday bo'lishligi kerak va ular nuqson darajasi nuqsonlik darajasi qay darajada bo'lishi kerak va qachon boshlanadi va qaysi kungacha so'yish kerak degan masalalarni eng avvalo birlamchi ilm sifatida ularni o'rganib olishligimiz bizga kerak bo'ladi rahmat mana shu yerda endi yana bir qo'shimcha qilishimiz mumkin qurbonlik go'shini qanchasini tarqatiladi nima qilinadi taqsimoti qanday bo'ladi degan masala ham bor demak o'sha o'zi aslida mustahab bo'ladi demak uch qismga taqsimlab bir qismini o'zini olib qolishligi bir qismini qavmi qarindoshlariga siylay rahm qilib berishligi va yana bir qismini boshqa beva bechora yetim yesir kambag'allarga tarqatish endi insonni yani yana ham ixtiyorida borki misol uchun o'zi bir katta oila bo'lishi mumkin to'g'rimi o'ziga bu ehtiyoji uchun zarur bo'lib turgan bo'lsa hammasini ham bo'lib qolishi mumkin hatto ha o'zi uchun olib qolishi boyagi payg'ambar alayhissalom hadislarda aytdilar yeb ichinglar hatto o'zinglarga olib ham qolinglar deganlar shundan kelib chiqadiki uni hech qaysisini tarqatmasdan olib qolsa ham gunoh bo'lmaydi balki aytganingizdek mustahab amal lekin shunday borki odamlar borki o'zi o'ziga to'q kerak bo'lsa ro'zg'orni oshiqcha go'shti ham bor u qurbonlikni olloh buyurgani uchun qiluvdi unga u ortiqchalik qiladi ro'zg'origa butunlay hammasini kambag'al muhtojlarga tarqatib yuborsa ham nurun a'lo nur demak taqsimotda bu ixtiyoriy ekan ixtiyoriy ekan yana bir qurbonlik masalasiga doir yana bir jihat borki demak qurbonlik hayvoniga xizmat qilgan so'yishida xizmat qilgan qassobni haqqini berishda ham aynan o'sha go'shtidan qurbonlik go'shtidan emas yonimizdan ya'ni qurbonlik qildirayotgan odam o'z yonidan boshqa bu qurbonlikka taalluqli bo'lmagan mablag'dan berishligi kerak bo'ladi chunki qurbonlikka so'yilgan hayvonni hamma juzi demak o'sha qurbonlik moli hisoblanadi va u miskinlarga tarqatilishligi kerak bo'ladi uni hatto terisini ham sotib bo'lmaydi kalla poychalarini ham sotib nima qilib bo'lmaydi agarchi mobodo sotilsa ham uni pulini qiymatini sadaqa qilib yuborih kerak bo'ladi uni uh, terisidan yoki uh, terisidan foydalanish mumkin kundalik ehtiyojlarga ishlatiladigan uh, teridan qilinadigan mahsulotlar uchun foydalanish mumkin boshqa qilish mumkin lekin uni sotib yuborib bo'lmaydi uni aynan sadaqa qilish kerak yoki bo'lmasam o'sha uh, sotib turib pulini sadaqa qilish vojib bo'ladi mana shu jihatlarni ham albatta e'tiborga olishlik kerak bo'ladi chunki bu uh, domla aytib o'tganlaridek bir yilda bir marotaba qilinadigan ibodatni bir yil tayyorgarlik qilingan ibodatni arzimagan xatolar bilan uni nuqsonli qilib qo'yishlik kerak emas mana shu jihatlarga e'tibor qaratish kerak bo'ladi rahmat domla talab domla endi boshqalarni nomidan ham gohida shunaqa qurbonlik qilish mumkinmi degan savollar chiqadida to'g'rimi boshqa odamlarni nomidan bu odam vafot etib ketgan odam bo'lishi mumkin yoki mana yorqinjin domla eslaganlaridek bir odam vakil qilgan bo'lishi mumkin mana shularni haqida ham bir qisqacha aytib o'tsak rahmat ustoz albatta e, boshqa boshqalarni nomidan ham qurbonlik e, qilsa bo'ladi xossatan bir birodarimiz safarda bo'lishi mumkin bizga shuni vakil qilgan bo'lsa uni nomidan qurbonlik qilish joiz deydi yana e, yana bir holatki ba'zi birlarni e, ba'zi birlarimizni ota onalarimiz hayotlari davomida qurbonlik qilolmagan yoki vasiyat qilib ketgan holatlari bo'ladi yoki mol qoldirib ketgan bo'ladi yani ana shu holatda ham ularni nomidan qurbonlik qilsa bo'ladi joiz bo'ladi boshqa ibodatlar kabi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni huzurlariga e, bir sahobiy kelib ey ollohnin rasuli onam o'tib ketdilar u zotni nomlaridan man bir yaxshilik qilsam bo'ladimi savobi boradimi degan ma'noda so'raganlarda payg'ambarimiz alayhissalom bo'ladi deganlar va shu narsaga shu hadisga suyanib turib ham eh, turup, suyub, ıı, e <kip> -ha bir aytsa bo'ladiki o'tib ketgan ota onasini nomidan ham bir jonliq olib turib so'yib falonchi onam yoki otamni nomidan deb qurbonlik qilsa bo'ladi inshaalloh yashang rahmat faqat shu yerda bir oydinlik kiritamizki o'zi qurbonlik qilishligi zimmasiga vojib bo'lgan odam hmm. avvalo o'zini nomidan alohida qurbonlik qilib ana endi keyingi yana bitta ya jonliqni olib yo otasini yo onasini yo boshqa bir odamni nomidan qilishi mumkin bitta jonliqni mana shu qurbonlik qilyapman o'zim shuni savobini otamga ham onamga ham boshqaga ham shularni nomidan qabul qilgan deb bo'lmaydi uni yorqinjon domla aytdilarki bitta agar qo'y bo'lsa yoki echki bo'lsa u bir odamga kifoya qiladi lekin qora mol yoki tuya bo'lsa mana shuni demak to yetti kishigacha sherik qilish mumkin bo'lsa mana shu qurbonlik o'zini nomidan ham ota onasini nomidan ham ularni ham sherik qilgan holatda uni agar qora mol yoki tuyani qilish mumkin bo'lar ekana qurbonlik qilolmagan musulmonlar hozir aytdikki mana e, boy odam bo'lsa molini sobga yetgan bo'lsa o'ziga to'q bo'lsa mana qilinsa qurbonlik qanchalik dunyoviy uxroviy manfaatlari bor fazilatlari bor qilolmagan odamlarga qanday shu kunlarda qurbonlik kunlari qurbonlik qilolmagan odamlarga ham qandaydir bir shu qurbonlikni savobini topish imkoniyati bormi ma? degan masala borda de. albatta bor alloh taolo adolatli zot bu dunyoda insonlarni yashashini iroda qilgan kimdir qancha umr ko'rishini alloh taolo belgilab bergan va unga olloh o'zi ne'matlarini kimgadir ko'proq kimgadir kamroq bergan demak kimdir boyroq odam bo'lib zakot bersa qurbonlik qilsa haj qilsa ma mana shunday ulkan ulkan va'da qilingan ajrlarga vobasta bo'ladigan amallarni qilib ko'p ulkan ajrlar olsayu lekin allohni irodasi bilan kambag'alroq yashayotgan odam shu amallarni qilolmasa bu savobdan quruq qolib ketadimi degan tabiiy o'rinli savol paydo bo'ladi demak allohni adolati shunda ko'rinadiki kimlardir jismoniy mehnati bilan o'zini moli bilan harakati bilan topadigan ajrni alloh taolo ba'zi insonlarga demak ma'naviy oddiy uh, ibodat bilan yoki bo'lmasam o'sha zikr tasbehlar bilan topish imkoniyatini bergan va mana aynan mana shu savol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham hayotlik davrlarida berilgan o'sha uh, muhojirlar ya'ni madinaga hijrat qilib kelgan bir guruh muhojirlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kirib kelib so'rashadi uh, abu xurayra roziyallohu anhu rivoyat qilganlar mutafaqun alayh bo'lgan uh, hadis bu payg'ambarimiz alayhissalomdan so'rashadiki <laughs> yo rasululloh albatta falonchilar ya'ni badavlat odamlar biz kabi namoz o'qishadi xuddi biz kabi ro'za tutishadi lekin ular zakot beradi qurbonlik qiladi va ulkan ulkan ajrlarga ega bo'ladi biz ulardan qolib ketamizmi deganlarida payg'ambarimiz alayhialotu vassalom aytdilarki yo'q sizlar ham demak ham tahhid bilan tahmid bilan ya'ni hamd aytish bilan tahlil bilan va istig'for aytish bilan zikr qilish bilan tasbeh aytish bilan demak sizlar ham ularga yetasizlar hatto ulardan ham o'tib ketasiz va siz qilgan amalni to qiyomatgacha kelgan ummatlar kim qilsa mana shularga tenglashadi ulardan ham o'tib ketadi dedilar buni o'sha hadisni davomida keladiki har bir namozdan keyin o'ttiz uch marta subhanalloh deyish o'ttiz uch marta alhamdulillah deyish va o'ttiz uch bora Alloh akbar deyish bilan mana shu ulkan uh, ajrga ega bo'layotgan badavlat odamlar bilan savobni tenglasha olish mumkinligi bayon qilinadi bundan tashqari yana bir qancha hadislar bor buni ham o'rganganmiz kitoblarda ko'pchilik o'qigan masalan mana uh, juma namoziga erta borish borasida kim juma namoziga ertaroq borsa tuya so'yganini savobini oladi sal kechroq borganlar esa mol so'ygandi undan kechroq borganlar qo'y so'ygandi hatto tovuq so'y hatto tuxum ehson qilgandi savobiga yetadi degan darajalar bayon qilinadi va bundan tashqari o'sha juma kunini miskinlarni haji deb ham payg'ambarimiz alayhissalom sarohatan hadislarida bayon qilib o'tganlar masalan bomdod namozidan keyin to quyosh chiqqunicha zikr tasbehlar qilib o'tirsayu quyosh chiqqanidan keyin ishroh namozini o'qisa demak umrani savobiga ega bo'lishligi yana bir hadisda esa kimki e, ota onasiga e, işte, ki yorug' de, yuz bilan ochiq chehra bilan boqsa alloh taolo unga bitta haj va bitta umrani savobini beradi degan mazmunda hadislar bor eshitib turgan sahobalar o'n marta qarasamchi yo rasululloh deganlarda yuz marta qarasang ham deganlar misol uchun mana shunday ma'naviy ibodatlar bilan e, tilga yengil bo'lgan savobi ko'p bo'lgan tasbehlarni aytish bilan ham demak mana shu badavlat odamlar jismoniy mehnat bilan pul bilan mol dunyo sarflab qilayotgan savoblarga erishish imkoniyatini alloh taolo mana shunday imkoni cheklangan hozir vaqtincha bo'lib turgan taqchillikda turgan kambag'al bo'lib turgan insonlarga mana shunday imkoniyatni beradi rahmat domla demak bir so'z bilan aytadigan bo'lsak qurbonlik qilishlik bu ollohni birinchidan amri qolaversa bandasini ixlosini bir imtihoni dinimizni bir shiori bizni mana shunday ulug' ayyom qurbon hayit kunlarida qilinadigan eng savobli ulug' ibodatlardan biri ekan va buni judayam ko'plab shu jamiyat uchun mo'min musulmonlar uchun kambag'al qavmi qarindosh ettiyot begonalar o'rtasidagi do'stlik ahillik mo'min musulmonlik birodarlik rishtalarini yanayam mustahkam bog'lanishligiga sabab bo'ladigan va shu bilan bir qatorda ham dunyoda ham oxiratda ulkan ajru savoblarga bandalarni erishtiradigan ulug' ibodat ekan mana shu kunlarni oldida turibmiz inshaalloh mana mo'min musulmonlarimiz tomoshabinlarimiz o'ylaymizki bugungi suhbatdan yetarlicha demak o'zlari uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldilar buning uchun sizlarga katta minnatdorchilik tashakkur bildiramiz alloh taolo ilminglarni ziyoda qilsin qilayotgan barcha ezgu xayrlik mana shu dini diyonatni targ'ib qilish borasidagi ishinglarda alloh sizlarga ulkan ajrularni ato ilasin rahmat sizlarga muhtaram teletomoshabinlar shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni nihoyasiga yetdi keyingi ko'rsatuvlarda diydor ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh